Omad! Mana sinib qo'ydi. Voy, qo'pol. Adina qilmadim. Qamalib ketamiz-u, nima qilib qo'yding? Nimadir qilaylik, bu topolmaymiz bunaqa narsa. Bo'pti. Menda Toshkentda bitta tanishim bor. O'shanga borib kelamiz. Yur, bilet bormi ish qilib? Amallaymiz, yur aeroportga. Qarang, kiyim olsam bo'lar ekan, Toshkentda qor yo'q. Ko'tingiz ishton kiyib olsang bo'lmasmidi, sharmanda? Siroj, xormorto yaxshimisan? Tinchmi? Ko'chada qor yog'yapti. Nima ahvol, nima yurish bu? Misrda dam o'tirdik. Pilimni sindirib qo'ydim. Ular yomon ekan, man qamat pamat yormasin, bo'lsa qilib ber og'ayni, iltimos. Endi bundan dodalari bor. Misrdiklar mandan kelib olib ketadi-yu. Voy, zo'r ekan, nima bu narsasi? Tez tez yur, hozir samolyotga kech qolamiz. Nima sotyapti bular? O'rtoq, вытяжка lar bor, har xil qozonlar bor, suv isitgichlar bor, hamma narsasi bor o'rtog'imni. Ahmad, bo'laqa обед ga chiqamiz. Nima bo'ldi yana? Endi mana sindirib qo'ydim. Voy palakat, tinch yurasanmi o'zi? Jon o'rtoq, bor kelaylik. Bormayman hech qayerga, men dam olishga kelganman. Jigarim sani, bor kelaylik, iltimos. Qamal ketaman. Sen bilan shu yerga kelgan kunimga ming la'nat. Yana qalinroq kiyyapman. Qor to'xtamabdi hali. Siroj, Sanlar jinni pul emasmisanlar o'zi? Mana buni sindirib qo'ydi. Mana buni sindirib qo'ydi, qarang. Nima qilyapsanlar? Son narsa qoldim o'zi Misrda. O'rtoq, shuni bir narsa qilib bermasang bo'lmaydi, qamalib ketamiz. Ahmad, Tur, palakating manga urdi. Xonadagi oynani sindirib qo'ydim. A, dodir, ko'zingga qaramaysanmi? O'rtoq, yur shundoq Sirojchi do'koniga borib bitta oyna olib kelaylik. A, man dam olman, mani bezovta qilma. O'zi ahmoqsan. Cho'tdan olib qo'yardi o'sha pulga ham. O Sirojchi do'konida arzonda o'shancha uchun boryotgandim. Turoq, o'rtoq, yur. Bezovta qilma, dam olma. Voy, qanaqa odamsan, qamalib ketaman. Qamalsang qamalaver, man seni tanimayman.